o'zizni ichigizda urush ketadiku o'zigiz ham tushunmaysiz bu nimaligini o'sha şey, kurash bo'ladi и e, biz o'sha şey, kurash orqali kurashib bir nimalarga erishishni xohlaymiz biz kurashib aslida hayot hayot umuman sizga butun borliq berayotgan har bir vaziyatga ishonch bildirsangiz siz na qarz olasiz na qiynalib yashaysiz na o'zizga qanaqadir muammo yaratasiz butunlay ishonchda bo'lsangiz siz уже bunaqa savol bera olmaysiz и e, masalan mana deylik sizni umuman hozir pulingiz yo'q a siz bir nima kattaroq kat biron narsa xohladingiz и e, sizga umuman pul kelmayapti hozir masalan siz qanaqadir uh...